assalomu alaykum azizlar sizlar bilan har doimdek doktor sobirov azizlar agar kanalimda yangi bo'lsangiz kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz kanalimga obuna bo'lish va qo'ng'iroqchani bosib qo'yish esingizdan chiqmasin ha aytgancha bu videoni tagiga o'zingizni qayerdan yashayotganingizni yozib qoldirsangiz albatta xursand bo'lardim bizni qaysi viloyatdan va və qaysi davlatdan kuzatayotganai menga juda ham qiziq azizlar unda bugun gaplashib o'tadigan mavzumizga keladigan bo'lsak bu bugun buyrakdagi toshlar haqida ya'ni toshni oldini olish tosh hosil bo'lishini oldini olish toshlardan xolos bo'lish haqida gaplashib o'tamiz qani bo'lmasangizlar bo'lmasa azizlar toshlarni hosil bo'lishini sababini birinchi navbatda bilib olish kerak azizlar bu hozirgacha aniq bir yuz foiz mana shundan keyin tosh hosil bo'ladi degan etiologiya ya'ni sababi aniqlanmagan lekin bunga har xil faktorlar bor ya'ni sizning yashash joyingiz iste'mol qilayotgan ovqatingiz suvingiz va sizdagi infeksion kasalliklar ya'ni o'z boshingizdan o'tkazgan ya'ni buyrakdagi siydik yo'lidagi infeksion kasalliklar strukturalar siydik yo'li strukturalari va опухоль ya'ni o'smalar natijasida ya'ni o'sma shu silikulini bosib qo'yadigan bo'lsa bu tosh hosil bo'lishiga turtki bo'ladi azizlar sizlarga tosh hosil bo'lishini oldini olish haqida aytib o'tmoqchiman birinchi navbatda agar sizda tosh hosil bo'lishi boshlanayotgan bo'lsa shuni siz sezayotgan bo'lsangiz yoki sizni yashayotgan joyingiz tosh hosil bo'lish e, faktorlariga ya'ni tuzli havo tuzli suv bo'ladigan bo'lsa buning uchun siz kaniferon preparati bor kaniferon preparatini ikki tabletkadan ikki tabletkadan kuniga uch mahal uch to'rt hafta davomida qabul qilsangiz bu tosh hosil bo'lishini oldini oladi va sizdagi tosh hosil bo'layotgan bo'lsa buni yo'qotib ya'ni chiqarib yuboradi endi bu preparatni tabletkasini aytib o'tdim endi kaniferonni rastvori bor rastvorini ham siz qabul qilishingiz mumkin bu kattalar uchun 50 e, ta tomchidan e, kuniga 3 mahal qabul qilinadi 1 yoshdan 5 yoshgacha bo'lgan bolalarda esa bu 15 tomchidan 3 mahal 6 yoshdan kattalar uchun esa 25 tomchidan 3 mahal qabul qilinadi azizlar bu preparatni противопоказаниa si bor albatta bu preparatni qabul qilishdan oldin qarshi e, ko'rsatmalarni o'qib instruksiyasi bilan tanishib qabul qilganingiz ma'qul yana bitta narsani aytib o'tishim kerak bu preparat bir yoshgacha bolalarda qabul qilish mumkin emas endi azizlar bu preparat haqida bilib oldik endi tosh hosil bo'ldi deylik ya'ni siz rentgenga tushdingiz yoki uzida urolog ko'riga borganda siz bilib bildingizki sizda tosh hosil bo'ldi yoki siz, siz sidikka ya chiqqaningizda ya'ni siyganingizda toshlar chiqdi sidik bilan endi buni qanday yo'qotish mumkin buning uchun uralisan preparati bor bu preparat uch to'rt besh millimetrgacha bo'lgan toshlarni buyrakdan organizmdan chiqarib yuborishga qodir ya'ni shunga kuchi yetadi oddiy qilib aytganda endi bu preparatni qanday qabul qilish mumkin bu preparatni kuniga 3 mahal ovqatdan oldin кусочек e, сахар ya'ni shakarni e, bo'lagiga 8-10 tomchi to'mizilib qabul qilinadi bu preparatni davomiyligi besh o'ttiz kungacha ya'ni sizdagi toshlarni ko'pligiga qarab qabul qilinadi bu preparatlarni ya'ni kaniferon, uralisan preparatlarini qabul qilgan payti ko'p miqdorda suyuqlik ichishingiz kerak bo'ladi albatta bu toshlarni chiqib ketishiga yordam bo'ladi endi bu preparatlarni qachon ichmaslik kerak ya'ni konservativ terapiya qachon противопоказания qarshi ko'rsatma buni hozir aytib o'taman birinchisi bu bemorda bitta pochka ya'ni bitta pochkasini operatsiya yordamida oldirib tashlayotgan yoki tug'ma bitta pochka albatta bu jarayonda e, ya'ni bitta pochkali bemorlarda urologga uchrashib e, urolog ko'rsatmasiga asosan e, yoki e, laparoskopik yordamida olib tashlash kerak bo'ladi toshlarni keyingisi keyingi qarshi ko'rsatmamiz bu agar sizda infeksion kasalliklar bo'lsa ya'ni sizni temperaturangiz ko'tarilib turgan bo'lsa bu preparatlarni qabul qilish mumkin emas keyingisi agar sizda tоshnota rvota ya'ni qayt qilish bo'layotgan bo'lsa bularni ham qabul qilish mumkin emas va sizda shu buyrakda juda ham og'riq ya'ni dorilar dorilarda ham og'riq qoldiruvchi dorilar ham og'riq ketmayotgan bo'lsa bu preparatlarni qabul qilish mumkin emas keyingi karsh ko'rsatmamiz bu buyrak yetishmovchiligi preparatini qabul qilgan payti og'riq bo'lishi mumkin ya'ni toshlarni sidik yoldan chiqib ketgan payti og'riq bo'lishi mumkin bu og'riqni qoldirish uchun oddiy nojhpami yoki papaverinmi foydalansangiz bo'ladi bu sizni og'rig'ingizni kamaytirib turadi keyingi metod bu kontaktni uit ya'ni bu degani sidik yoldan kirib sidik yoldan kirgandan keyin u yerdagi toshni дробления qilib keyin olib tashlanadi albatta bu metodni o'ziga yarasha kamchiliklari bor ya'ni sidik yo'llarni travma qilishi mumkin qon kelishi mumkin va shu metoddan keyin bu sidik yo'llarni strukturasi bo'lishi mumkin albatta bu metodlarni foydalanishda urolog sizga qaysi yaxshi va qaysi foydali qaysi zararsizligini tekshiruvlardan keyin albatta o'zi aytadi keyingi metodimiz bu perku nefrolitotripsiya. bu 2 sm dan katta bo'lgan toshlarda foyda beradigan metod azizlar bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddamiz bizni kuzatishda davom eting agar ma'lumotlarimiz sizga yoqqan va foydali bo'lsa bizni kanalimizga ulanish shu videoni tagiga o'z komentariyalai yozib qoldirish va layk like bosish esdan chiqmasin xayr salomat bo'ling